Assalomu alaykum Koreyan oilasi, yaxshimisiz sizlar, tuzum sizlar, tinchimisiz sizlar. Bugun sizlar bilan birgalikda M36 lednik ochishga harakat qilamiz. Bizada 1000 tadan oshiq klassik yashik bor, ko'ramiz lednik tushadimi yoki yo'q. Va keling mana shu joyda bitta o'yin o'ynaymiz. Agar bizaga video davomida bitta dona bo'lsa ham lednik tushadigan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lsangiz, videoga like bo'lsangiz va kommentariyaga 10 ta komment yozib qoldiramiz. Agar bizaga lednik tushmasa, agar obuna ham bosmaymiz, like ham bosmaymiz, komment ham yozmaymiz, hech nima qilmaymiz. Bilasizlar, lednik tushirish juda ham qiyin narsa. O'sha uchun mana shunaqa chiroyli o'yin bilan videoni boshlashga qaror qildim va bizning open case'imiz va o'yinimiz boshlandi. Xo'sh, sizda PUBG account bormi va uni sotmoqchimisiz? Yoki ishonchli tarzda PUBG account sotib olmoqchimisiz? Unda Telegramdagi koordinat chiziqcha savdo kanalimizga kiring. U yerda 100 ming so'mdan boshlab 100 milliongacha akkauntlarni qidirib topishingiz va ishonchli tarzda sotib olishingiz mumkin. Koordinat chiziqcha savdo ssilkasi kommentariyada bo'ladi. Kiramiz, PUBG akkauntimizni ishonchli tarzda sotamiz yoki sotib olamiz. Xo'sh, open case'ni ham boshlaymiz. Klassik yashiga kiramiz va mana bu siyosatchi lednikda turibdi, lednikda turaversin oxirigacha va bu yerda mana bu narsalarni ko'rsak ham bo'ladi, deb misol uchun mana bu yerda narsalar talab olsak ham bo'ladi. Sumka, tudum-sudum narsa, bizga lednik, lednikni talab qo'ydik. Shansi 0.04% tushishi. Biz harakat qilamiz oxirigacha. Xo'sh, ledningni ustiga bossamiz, max urgin qilamiz. Profilda ledning bor, yana bitta ledning tushirishga harakat qilamiz. Xo'p, kesketda aylanishga. Birinchi marotaba iPadda open case. Xo'sh, isho hozircha serverlarni ko'pligini ko'ryapmiz. Davay, bratan, oxirigacha ledning tushirishga harakat qilamiz. Xo'p, bu yerda servercha uji 1ga to'ldi. Aha, RPM ko'tarilyapti. Mana bu servercha polnisi to'lib qolsa, agar aylanachasi lednik tushishi shansi ko'payadi. Aytgancha, bola arzon UC, sifatli UC, ishonchli UC opsiyonida bor, silkasi koordinat chiziqcha UC Telegram kanalda. Opsiyonida va kommentariyada zakripit qilib qo'yganman. Fake kanallardan ehtiyot bo'linglar, ishonchli joylardan UC sotib olinglar. Silkasi opsiyonida turibdi. RP ko'tarildi, u shifsi RP 50. Davay, davay bratanchik. Hozircha bizda keysimizga neudachnik ketyapti. Bu profilda aytgancha 350 ta klassik yashik bor edi. O'zimiz uchun informatsiya uchun aytib ketyapman. Propustit bilan bum, yisho bum, yisho bum. Birinchi mana bu lekin juda ham chiroyli narsa, chiroyli narsa. Omadimiz kelyapti, omadim. Omad normallik kelyapti. Ketma ket ikkita legendarning narsa. Bum. Yes. Keyingi legendarning narsa. Yes. Sumka. Sumka, vashe gap yo, vashe gap yo. Bolla, bolla qizli stream. Cho? Bunaqasi bo'lmagan, bunaqasi bo'lmagan. Ketma, ket ikkita sumka, ketma, ket ikkita sumka. Mana buni omad desa bo'ladi. Isho. Bunaqasi bo'lmagan, seriyozni, davay, lednik, lednik, lednik. Uch bizana shansimizda 4 ga to'lib qoldi. Давайте, ледник. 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 М. Турузы. 16. Ледник. Вай, серебряная куплигина карелла. Шлем. Зор, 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 зор. Молодец. Еще. Пропустит. Вабзаге. Нима, нима, нима. Hech nima, zo'r. Shansimiz to'lib qoldi uje. Buni qaranglar, Urvin 5. Endi ledning tushishi kerak, bratan. Bratan, davay, Urvining to'ldi-ku, siyosatchi polnisiga to'lib qoldi. Sen endi berishing kerak, to'g'rimi? Hammasi po planu, de, to'g'rimi? Davay, davay, ledning, ledning, ledning. Ledning. Davay, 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 davay. Bratan, iltimos, lednik bir. Mana vot 200 marta ochdim. 200 marta case ochsa, mana bu sersacha to'lib qoladi-da 100%ga. Keyin bizga lednik berish shansi oshadi. Biz chiqamiz va endi bosamiz. Davay, lednik M36 lednik ber, bratan. Xo'sh, hozircha hech nima. Propustit. Xo'sh, yisho propustit. Yisho propustit. Энда бейс пропустит. Давай, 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 пабок, пабок, пабок. Намаклосан, намаклосан. Эй, урто, урто, мана, мана, мана. Мификнус.
to'xta, serebron ustiga bosib tashlayman, mana serebro, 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 serebro. Bosamiz, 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 bosamiz va untalik ochamiz va propulsit qilamiz. Xo'sh, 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 xo'sh. Xo'sh, hech nima bermadi. Lekin mana bu shant stuldi, lekin borku, vobshe shant stulib qoldi. Mana max urving qilamiz va yisho ketdi. Propulsit qilmaymiz, kutamiz. Nima beradi? Birinchisi serebro. Yo, serebro bermadi. Wow, wow, man turuzun altı lednik deyip oyladım bunu. Man bunu turuzun altı lednik deyip oyladım. Numayla, şimdi sizge ham rahmat şükür kılamızı. Serebro buluşuyam mümkün edi, o şey doğru mu doğru? Davay, 20 matta keysimize kaldı, bratançik, bratançik, 20 matta keysimize kaldı. Davay. Kiyim, kiyim, zor yapıyor, yapıyor, oxirgisi. Oxirgisi qani. Yo'q, bu profilda lednik tushmadi, lekin shansi juda ham ortgan. Borku, men bu to'lib qolgan, lekin juda ham shans ko'p, lekin bilmayman nima uchun tushmadi. Xo'p, ikkitani ham ochib yuboraychi. Propustit. Bum. Voq o'yla. Xo'sh, bu profilda vashiy ko'p narsalar oldi, mana bunaqa legendarni. Juda ham ko'p legendarni narsalar oldi, faqat lednikdan tashqari maqsad lednik chiqarish, lekin omadli kes bo'ldi, lekin vashiy ko'p kiyimlar, skin, shlem, plem, tudum, sudum narsalar ko'p olib tashadik. Endi keyingi profilga o'tamiz. Xo'sh, keyingi profilga o'tdik. Bu profilda 524 ta kes bor va bunda ham xuddi shu lednikga shansini ko'tarib qo'ydik. Endi 500 ta keska lednik bermasa, endi juda ham sharmandali holat. Xo'sh, propustitlar bilan ochib tashlayapmiz, lekin tam to'liq bo'lmayapti. Endi bratan, lednik ber, lednik. Lednik, tushunyapsanmi? Pabik. Man sen etvorsan-da, hozir 200 ta kes ochsang, 200 dan keyin men shansini ko'tarib qo'yaman. Shansni ko'tarib qo'yib olsan. Nu, lednik ber, lednik. Xo'sh, propustit. Buni qaranglar. Faqat serebro. Hop, hop, ke. Men shu yerda serebron ustiga bosib tekimiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Xo'sh, ketdi. Propustit. Tirin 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 tirin. Faqat serebro. 1 2 M 16 A4. Legendarni oldik. Zo'r. 3 4 5 bosh kiyim oldi. Xo'sh, nechta kes ochib tashladi? 200 taga yaqin. 150 ta, 170 tacha kesni ochib tashladi. Endi lednik kerak. Lednik, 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 lednik. Xo'sh, menimcha lednikni ustiga bossak hech nima bermaydi-da, to'g'rimi? Xo'sh, mana bu yerda endi to'xtaylik. Zakrit, men bilan ustiga bosib tashlaymiz. Endi mifiklarni ustiga bosib tashlaymiz. Qanday nima beradi? Endi bu ham bir test. Hayotda hamma narsani test qilib ko'rish kerak. Xoh o'xshasin. Xo'x o'xshamasin. O'xshamasa, o'xshamadi deysizlar-da, tam tashab yuborasizlar. O'xshab qolsa, test qilganingizda tam o'xshagandan keyin maza qilasizlar. Xo'sh. Karyak, baryak skinlarni berib tashayapti. 200 ta ochdim, bo'ldi mana 200 ta ochib tashaydi. Endi bu yerga pabik. Sen bizga lednik berish kerak. Chunki seni shansingni ortib qo'ydik. Vot 5-inchi urving qilib qo'yibamiz. 5. Yisho. Bosh kiyim. Yisho. Bez propustit. Xo'sh. Bitta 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 ochiladi, ochiladi, ochiladi va Bamjarski kiyimlarni berib tashayapti. Propustit. Ochiladi, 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 serebrolarni berib tashlaydi. Yisho, propustit. Ochiladi, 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 serebrolarni ko'pligini qaranglar. Bunaqasi O'zbekistonda bitta yo ikkita bo'ladi. Bu bunaqa serebrolar bitta manga tushgan bo'ldi O'zbekiston bo'yicha. Prosta hazil. Xo'sh, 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 xo'sh. Aha. Yisho. Pabik. Pabik. Lednik bir. Mana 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 bosib tashlayapman ustiga. Vot. Bunda bunda qilamiz. Vot. Full set qilamiz, короче. Full full set. Davay. Propustit. Serebrolarni ko'pligini qaranglar. Vau. Nimalar bo'lib ketyapti?
Bomjarskiy maskala, bomjarskiy anaqali patinkala propustit. Bomjarskiy maska yana. Vay! Propustit. Bum! Ещё бум. Рюкзакчик. Салам алейкум, братанчик. Хош. Ещё. Без пропуска надо. Yes! Ледник! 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 Ше! Ана бу силарга кардиналнинг оматли опенкеси. Кардинал ойласи сила ва хама сила ваши гапи хурсан болдим. Торыса. Торыса хурсан болдим. Şu joyda like bosamız, obuna bosamız, 10 ta komment yozib qoldiramiz bolle, qizlar. Videoni boshda kelishganimizdek loves bosib tashlaymiz bolle, qizlar. Davay, davay, davay bosib tashlaymiz. Mana sizlarga lednik, xursand, vashcha xursandman. Vashcha xursandman, boro shunaqa xursandman. M36 lednikni chiqardik. Rahmat, tabrik. Yesho ketduk. I davayte yana mashina anaqa qilamiz. Xo'sh, ledniknni yana tanlaymiz. Nechta kiz? Gdetta bir 350 tada, 350 ta mana shularga yaqiniga tushdi lekin. Almashtirmoqchiman. Xo'sh, bu yerda bab ledniknni tanlaymiz. Zora yana bitta lednik beraversa. Zora yana bitta lednik beraversa. Ketdi. Open case-imizga baraka kirdi. Vashcha gap yo. Eng arzon, eng ishonchli UC va savdo kanali kommentariyada zakript qilib qo'yganman. Kiringlar, obuna bosinglar. Bolalar, keyin kanalimiz 570 ming ta bo'lganda mini konkursga start beramiz. Obunalarni bosib tashlaymiz. Xo'sh, propustit. Yana bitta lednik berib yuborsa juda ham xursand bo'lardim. Mayli, kerak emas. Glavniy lednik oldik, glavniy lednik oldik. Hozir soat 4. Men unchalik dodlayam olmayman chunki uydagilarim uxlabdi. Agar bunaqa dodlab yorsam, meni uydan haydab yuborishlari mumkin. O'sha uchun uzr. Lekin iloji boricha ham xursand bo'lyapman, lekin realni xursandman. Profil egasi uchun ham, o'zim uchun ham sizlar ko'rib mazza qilasizlar, vashcha yapdim. Propustit. iPad bilan open case omadli kelar ekan, lekin lednik ochib olding, prim lednik. 74 ta kesimiz qoldi. Ещё пропустит. Хош. Рахмат кетакон. Рахмат кетакон. Аха. Тугады кейсимзе. Всё. Нечто қолды? 24-ті. 24-ті кейсимзе қолды. Лекен бунақа пропуститдан тырс оч орадыган битта опен кейс чи бу кардинал шону урили. 1000 та опен кейси нечи бир 7-8 minutda ochib tashlaymiz deb boru. Xo'sh, nechta qoldi? 4 dona. Mashina ham ochib tashlaydilar. Mashina ham qoldirmaydilar. Buzora yana bitta normal narsa bersa. Xo'sh. Va UC emas, qolmadimi kez? Voy, 10 UC ga ochib yuboramiz. Nechi bo'l strashna? 10 UC u. Xo'sh. Bo'ldi, qolmadi. Qolmadi. Glavniy vot, mana. Rumetik aka, tabriklayman lednik. M36 lednik bilan mana aka, menga ishonib profilingizni berdingiz, vot aka, lednik olib qo'ydik. Addush tabriklayman. Vo, mana tam Addush aka, chiroyli profil bo'ldi. Tayan bo'ling, mana bunday qilasiz. Va, maskani olib tashlaymiz aka, mana. Mana aka, tabriklayman. Xo'sh, siz bilan ozgina chakardim bo'ldi. Videoroligim sizga yoqqan bo'lsa, men juda ham xursandman. Ko'rgan bo'lsanglar, lednikni tushirdik. Vashcha omadli openkes bo'ldi. Va videoni boshida aytganimdek, agar lednik tushsa, kanalimizga obuna bo'lamiz, 10 ta komment yozamiz va videoga like bosamiz degandim. Shundoq bajarib bosib qo'ysanglar, men juda ham xursand bo'lardim. Va aytgancha, eng arzon, eng ishonchli, eng sifatli UC kardinal chiziqchi UC Telegram kanalida silkasi opsiyonida va kommentariyada zakript qilib qo'yganman. Iltimos, fake kanalga aldanmanglar, ishonchli manbalardan UC sotib silkasi kommentariyada bor. Xo'sh, men o'ylaymanki, kanalga obuna bo'lsangiz, like bossangiz, komment yozib qoldirdingiz va sizga kattakon rahmat. Har bir podarshga berayotgan insonga kattakon rahmat. Hammangizni yaxshi ko'raman, hammangizni hurmat qilaman. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr. Siz bilan Kardinal bo'ldi. Sog' bo'linglar.